Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va Prostadi o'quv markazining o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda ingliz tilini noldan o'rganishga mo'ljallangan darsliklarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi darsimiz 9-chi dars, take took taken, ya'ni take birikmalari va take so'zining gapdagi ishlatilish qoidalari. Darsimiz an'anasiga muvofiq avval yangi so'zlarni yodlab olishligimiz kerak. Unda bo'lsa boshlaylik, qator boshdan boshlaymiz. Take olmoq. Take olmoq. Minute daqiqa. Minute daqiqa. To get to borish uchun. To get to borish uchun. How long does it take? Qancha vaqt oladi? How long does it take? Qancha vaqt oladi? Bu sefer sanashni o'rganamiz çünkü mavzumuz sanoqqa aloqasi bor. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 school maktab college college me mine. Keyingi qismga qaraymiz. Nine, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, walk, is office office. Endi sizga vazifa tariqasi so'zlarni yodlab olishlik beriladi. So'zlarni yaxshilab yodlab bo'lgach, pastdagi namunalar asosida mustaqil gaplar tuzishni mashq qilamiz. Qaraylik, berilgan namunalar asosida gap tuzadigan bo'lsak, birinchi namuna berilgan. Bu yerda how long does it take to get to the school? Mana shu yergacha bo'lgan qism o'zgarmaydi. Bir xil. Ya'ni ga borish uchun qancha vaqt oladi. Bu yerda faqat biz mana bu school degan so'zlar o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Deylik, park deymiz. Men endi park so'zini qo'ysam, how long does it take to get to the park desam, parkka borish qancha vaqt oladi? Yoki deylik, xo'p müzey deyimiz. How long does it take to get to the museum? Müzeyge barış kanca vaxt aladı? Biz fakat yine mana şu yerdeki sözünü almıştır koysak bu. Yani müzeyge barış kanca vaxt aladı, mektepke barış kanca vaxt aladı, işke barış kanca vaxt aladı, üyge barış kanca vaxt aladı. Ve herkese herkese misalları keltirişimiz mümkün. İngilizce misal keltirerek olsak, how long does it take to get to the museum? How long does it take to get to the school? How long does it take to get to work? How long does it take to get to office? Tarzini misal keltirişimiz mümkün. Yani ki pastada namuna tariqasida home sözü verilgen. How long does it take to get to home? Uyga barış qancha vaqt oladi? Bu shunchaki oddiy birikma. Yuqorida aytilgandek, faqat home'ni, museum'ni, school'ni almashtirish orqali yangi gaplar hosil qilamiz. Xo'p, endi oladigan bo'lsak, bu kabi savollarga qanday javob beriladi? Masalan, so'radim, kimdir so'rab qoldi, maktabga borish qancha vaqt oladi deb, o'shunda 20 daqiqa ketadi yoki 20 daqiqa oladi desak, demoqchi bo'lsak yoki quyidagi qolib asosida javob beramiz. Bunda ham it takes o'zgarmaydi, chunki u oladi, turadi. Faqat mana bu yerdagi 20 degan narsalar o'zgarishi mumkin. It takes 20 minutes bo'lsa, 20 daqiqa oladi. Agar men shuni 10 daqiqa oladi desam, men yozaman. It takes 10 minutes. 10 daqiqa oladi. Agar men shuni 5 daqiqa oladi desam, it takes 5 minutes deyman. Agar men 6 daqiqa oladi desam, it takes 6 minutes deyman. Yoki 8 daqiqa oladi desa, aytaman it takes 8 minutes. Tushunishga qanday qilishlikni? Pastda boshqa misollar ham keltirilgan. It takes 10 minutes 10 daqiqa oladi. Endi keyingisi.
kimdan qancha daqiqa olishini aytmoqchi bo'lsak, ya'ni masalan, meni mendan oladi desek, it takes me. U mendan oladi. Meni 2 daqiqam ketadi yoki meni 2 daqiqam oladi deb tarjima qilamiz. Agar men shu tariqa javob bersam, meni borishim uchun shuncha vaqt ketadi degan mazmunda tushuniladi. It takes me. Mendan oladi 2 minutes, 2 daqiqa. Bunda ham o'zgaritgan narsa faqat raqam. It takes me 2 minutes. U mendan 2 daqiqa oladi. It takes me 3 minutes. U mendan 3 daqiqa oladi. It takes me 20 minutes. U mendan 20 daqiqa oladi. Tarzida tuzishimiz mumkin. Yoki pastda boshqa misol keltirilgan. It takes me 8 minutes. U mendan 8 daqiqa ham ketadi. Ana endi qayerga borish uchun, nima qilish uchun, qancha vaqt ketishligini aytmoqchi bo'lsak, pastdagi namuna bor. It takes 10 minutes to get to the school. Maktabga borish 10 daqiqani oladi. Bu yerda faqat raqam almashadi, maktab almashadi. Deylik, raqamni almashtirib gap tuzaylikda. It takes 5 minutes agar maktab yaqin bo'lsa. It takes 5 minutes to get to the school. Maktabga borish 5 daqiqani oladi. Endi maktabni o'zgartirib boshqa so'zga qo'yaramiz. Masalan, ofis deymiz. It takes 5 minutes to get to the office. Ofisga borish 5 daqiqani oladi. Yoki boshqa misol berilgan bo'lsa, it takes 9 minutes to get to work. Ishga borish 9 daqiqani oladi. Agar ishga borish meni 9 daqiqamni oladi desam, men bu yerga meni qo'shib qo'yaman. It takes me 9 minutes to get to work. Meni ishga borish uchun 9 daqiqam ketadi deb tarjima qilamiz. Tushundingiz degan umiddaman. Yana bir takrorlab o'taman. How long does it take to get to music? To get to the museum. Muzeyga borish qancha vaqt oladi? Tarzidagi savol berilsa biz. It takes 10 minutes. 10 daqiqa oladi. Yoki it takes me 10 minutes. Mendan 10 daqiqa oladi. Yoki it takes me 9 minutes to get to the museum. Mendan muzeyga borish 9 daqiqamni oladi. Tarzida javob berishimiz mumkin. Endi shu kabi savollar o'tgan zamonda bo'lsa-chi? Unda quyidagi tarzda yozsangiz. Dasning o'rniga did qo'yamiz. How long did it take to get to the school yesterday? Kecha maktabga borish qancha vaqt oldi? Bu yerda ham o'zgartirishimiz kerak bo'lgan maktab so'zi. Masalan, endi yana office deyishimiz mumkin. How long did it take to get to the office yesterday? Masalan, kecha ofisga borish qancha vaqt oldi deb tarjima qilamiz. Yuqorida oladi edi. O'zbek tili tarjimasiga e'tibor bering. Yoki boshqa misol. How long did it take to get to home yesterday? Kecha uyga borish qancha vaqt oldi? Tushundingizmi? O'tgan zamonda bo'lsa, ya'ni kechagi ish harakatlar uchun so'ramoqchi bo'lsak, dast o'rniga did qo'yamiz. Javob bersam shunga mos ravishda bo'ladi. Took tarzi o'zgaradi. Va qoidalar yuqoridagi bilan bir xil, faqat takes emas. It took 20 minutes, 20 daqiqa oladi. It took 10 minutes, 10 daqiqa oladi. It took me 2 minutes, meni 2 daqiqam ketdi. Oladi deb yuqori tarjima xati berib ketibmiz, to'xtang. It took 20 minutes, 20 daqiqa oldi. It took 10 minutes, 10 daqiqa oldi. It took me 2 minutes, meni 2 daqiqam ketdi. It took me 8 minutes, meni 8 daqiqam ketdi. It took 10 minutes to get to the school. Maktabga borish 10 daqiqa oldi. It took 9 minutes to get to work. Ishga borish 9 daqiqa oldi tariqasida tuzishimiz mumkin. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agar siz mustaqil o'rganuvchi bo'lsangiz, 99 kodi bilan 448 4403 raqamiga ushbu darslikning nomini yozibgina aytsangiz, ushbu kitobni elektron nusxasini tashlab berishim mumkin. Hammasi bepul. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha, xayr.